Jahon chempionatida O'zbekiston, Portugaliya, Kolumbiya va har ehtimolga qarshi yana to'rtta komanda qo'shib yuborishimiz mumkin gruppalarga. Sharoitga qaraymiz, настроение mizga deb qo'yishdi. Bu nimaga biz bir tuzuk ana Fransiyaga, Mbappega qarshi o'ynay olardim, Ronaldoga qarshi o'ynagandan to'g'risi. Eng qizig'i, o'shanga tushuvdik. Yo, sizlar manalar bilan o'ynaysizlar deb bizni o'tkazib berdi, men tushunmay qoldim. U xohlagandaqami u bunday turib Barsa, Real, Bavariyaga qarshi o'ynaysizlar deb qo'ya olaman endi ular xohlasa. U bo'lmaydi-yu. Hozir endi mana Kolumbiyada ham ana Hames Rodriguez ish ko'rsatadi mana shu. Faoliyati davomida gol urmasdan jahon chempionatiga borib, yo eng chiroyli gol urib qo'yib, yo hali eng ko'p gol urib qo'yadigan fe'li bor uni. Ronaldoga qarshi o'ynash u qanday, ikkala taraf gol ursa ham xursand bo'lib o'tira olaman men endi. U qanday qilib ko'raman u endi. Hali to'rtta komanda ham bilmayman kim chiqadi endi hali joydan. Paq etib Manchester City deb bo'lmasa bo'ldi deb qo'yasiz endi u. Ammo Saudiyaga maza qilyapti. Saudiya bormay qo'ysa ham bo'laveradi, ashidan qaytsa ham bo'laveradigan bo'lib ketdi. Yurpasin.